Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Biz bugun sizlar bilan Manhajul Alimiy kitobini A1 qismini o'qishni boshlaymiz. Bu qismdagi so'zlarni lug'ati bilan avvalo tanishib chiqamiz. Birinchi dialogimizdagi so'zlar: xush kelibsiz, marhaban, universitet, jamia, talaba qiz, tolibatun, shahar, Madina, ustoz ayol, muallimatun, ishlamoq, a'malun, mudir, rektor, mudirun, shifokor, tobibun, maktab, madrasatun, do'st, sodiqun. Xush kelibsiz, ahlan va sahlan. Tanishganimdan xursandman. Saidun bil liqoik. Ahvoling qanday? Kayfa haluka? Yaxshiman, bi xoyrin. Salomat bo'ling. Ko'rishguncha, ilal liqo. Egizak, tawabun, pensioner, mutaqoidun, semiz, saminun. Ya'malu, u ishlaydi. Ochiq chehrali, mubtasimun, kuchli, qoviyun, ziyrak, aqlli, zakiyun, tirishqoq, mujtahidun, askar, shurtiyun. Al-vahdatul ula, birinchi vahda, ya'ni birinchi bo'lim. At-tahiyyatu va ta'aruf, salomlashish va tanishish bo'limi ekan. Al-mufrodat, yakka so'zlar. Endi boya hamma so'zlarni, yangi so'zlarni tarjimasi bilan tanishtirib o'tdim. Endi yana ham sizlarni xotirangizda yaxshi qolishligi uchun yana ham qaytaraman. Marhaban, xush kelibsan. Jamiatun, universitet. Tolibatun, o'quvchi qiz. Madinatun, shahar. Muallimatun, o'qituvchi ayol. A'malu, men ishlayman. Mudirun, mudir, rektor. Tobibun, shifokor. Madrasatun, maktab. Sodiqun, do'st. Endi at-tarokib, ya'ni tarkib topganlar degani. Hop. Ahlan va sahlan, xush kelibsan. Saidun bil liqoika degani seni ko'rganimdan xursandman. Ya'ni ka qo'shimchasi bu zamir, ya'ni olmosh, kishilik olmoshi. Saidun bil liqoika deb kaf bilan, ya'ni erkak jinsiga mansub kishiga aytilinadi. Agar ayol jinsiga mansub kishiga aytadigan bo'lsak, kafimizni tagidagi kasrasi harakati kasraga aylanadi. Saidun bil liqoika erkakka bo'lsa, erkak jinsiga bo'lsa, saidun bil liqoiki ayol jinsiga bo'ladi. Kayfa haluki, ahvoling qanday? Hozir bilib o'tgan bo'lsani, ahamiyat bergan bo'lsin. Kayfa haluki deb ayol jinsiga tegishli bo'lgan kishi nimaga aytdim? Shaxsga aytdim. Agar erkak jinsiga aytadigan bo'lsam, kayfa halukaga aylanadi. Hop. Ma'assalama, salomat bo'ling. Ilal liqo, ko'rishguncha. Hop, birinchi dialogimiz. Dialogimizni birinchi al-qiroatu val fahm ekan, ya'ni al-qiroa o'qish va val fahm tushunish ekan. Endi birinchi mavzuyimiz, bu dialogimizning mavzusi Saidun bil liqoik, seni ko'rganimdan xursandman. Ya'ni boya aytib o'tdim. Agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, Saidun bil liqoika deb kafi ustiga fatha qo'ysa, bu erkak jinsiga mansub so'z bo'lgan bo'ladi. Agar fathamiz kasraga aylansa, bu ayol jinsiga o'zgargan bo'ladi. Demak, bu dialogimiz ikki kishini o'rtasida bo'ladigan
dialog ekan, ya'ni suhbat. Zayd bilan Mahmudni o'rtasida bo'ladigan suhbat ekan. Xo'p, avval Zayd sobahul xoyr. Sobahul xoyr, ya'ni xayrli tong. Mahmud sobahun nur. Nurli tong. Zayd kayfa haluka? Ahvoling qanday? Mahmud bi xoyrin. Yaxshi. Valhamdulillah. Allohga hamd bo'lsin. Va anta, va senchi dedi. Endi anta bu muskoy rod, ya'ni erkak jinsiga mansub. Agar ayol jinsiga o'zgartirmoqchi bo'lsak, anti, ya'ni fathani kasraga almashtiramiz. Zayd bi xoyrin, yaxshi. Valhamdulillah, Allohga hamd bo'lsin. Zayd ismi Zaydun. Agar ism so'zi oddiy ismga aylanadi. Agar ya qo'shimchasini qo'shib aytadigan bo'lsa, mening qo'shimchasini ma'nosini bergan bo'ladi. Ya'ni mening ismim Zayd dedi. Va anta, va senikichi? Mahmud ismi Mahmud. Zayd min ayna anta? Sen qayerdansan? Ya ey Mahmud. Mahmud ana min Urdun. Men Urdundanman. Min madinati Umman. Umman shahridan. Zayd va ana min Imarat. Va men Imaratdanman. Min madinati Dubay. Dubay shahridan. Mahmud man hada? Man degani kim degani? Hada bu ko'rsatish olmosh ekan. Bu kim? Zayd hada sodiqi Yasir. Hada sodiqi Yasir, ya'ni meni do'stim. Sodiq deganimda do'st bo'lardi. Ya qo'shimchasini qo'shib mening tegishlilik ma'nosini bildirdi. Bu mening do'stim Yasir dedi. Huva, u degani, huva u min Misr, Misrdan. Mahmud ahlan va sahlan, xush kelibsan. Yasir ahlan bik, xush ko'rdik. Muhammad saidun bil liqoika. Seni ko'rganimdan xursandman. Saidun, xursandman. Bil liqoika, seni ko'rganimdan. Va ana aydon, va men ham, aydon degan ham degan. Ana men. Ma'assalama, salomat bo'l. Muhammad ilal liqo, ko'rishguncha.